bolani urish mumkinmi? Asli savolim bir o'rinli savol. Bizning mentalitetimizda aynan mana shu usuldan ko'p qo'llaniladi. Bolalarni uradi. 7 yoshgacha o'zi farzandlarini urish umuman mumkin emas. Chunki aynan 7 yoshgacha bo'lgan davrda farzandingiz turli xil krizis davrlardan o'tadi va bola 7 yoshgacha keyingi hayoti shakllanadi. Aynan mana shu paytda olgan xulosalari bilan. Agar bu yoshda siz o'rgan bo'lsangiz, siz taqiq qo'ygan bo'lsangiz, kelajakda mana shu olgan xulosalari bilan muvaffaqiyatsizlikka yoki muvaffaqiyatga erishadi. Bolani bir o'ylab ko'ring, sizning gavdangiz, sizning kuchingiz qanday bolangizniki bilan to'g'ri keladimi? Hattoki kurash maydonlarida ham, boksda ham yoki boshqa sport turlarida ham aynan vaznga vazn tushadi. Lekin nima uchundir biz oilada buni qo'llamaymiz? Nima uchundir biz kuchimiz yetganiga qo'l ko'taramiz? Kuchimiz yetganiga alamimizni sochamiz. Kuchimiz yetgan insondan foydalanamiz. Bir o'ylab ko'ring. Agar siz farzandingizning kelajagiga shunchalar ta'sir qilsangiz, bolangizni urishingiz to'g'rimi? Va bu eng katta xato bo'ladi. Aynan urish uslubi.